hozir shunaqa bo'lib qoldiki masalan blogerlar nimaga rivojlanib ketgan bilasizlarmi hozir blogerlik odamlarimiz shu blogerlarni tomosha qilib o'sha bitta odamni hayotiga mingta odam tomoshabin bo'lib o'zini hayotini unutyapti yo noto'g'rimi blogerlar ham juda shavvoz yotsa ham surat videosini yoqib qo'yaveradi o'tirsa ham yoqib qo'yaveradi ovqat yesa ham yoqib qo'yaveradi meni ovqat yeyaeganimni kimga keragi bor demaydi o'zinikiyi ham zoya birovnikini ham zoya qiladi vaqtini muhtaram azizlar birovlar bilan band bo'lmang o'zingiz bilan band bo'ling zikringizni qiling ilmingizni oshiring olloh bilan aloqangizni tiklang qalbimizdagi qancha illatlar bor topib tüzet, tuzating qancha oliyjanob axloqlar kasb etilishi kerak o'qib o'rganib kasb eting va umuman mahrum edi juda vaqt nihoyatda vaqt nihoyatda qadrli hozir bir narsaga mashg'ul bo'lingda o'tgan kunlaringizga yig'laysiz aniq yig'laysiz